Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun elimizni, xalqimizni bir yaxshi kunlarda xizmatdamiz. O'ng tomonimda Siroj dekor, o'ng tomonimda Aql dekor. Akalarimiz 2 kundan bilan mehnat qilib, hamjihatlikda, hamkorlikda Sirojbek, Sharifboy akam juda yorib yuborishdi bezaklarni, ko'z tegmasin. Sirojbek bitta kasbda emas, ham fotografiya ham o'zlari ijro qilganlar. Ilohim, xalqimizni, elimizni to'ylari juda ko'p bo'lsin. Dekor tanlashda, san'atkorlar tanlashda hamda videochilar tanlashda adashmaylar. Neki bir yaxshi niyat qilgan bo'lsanglar, niyatinglarga yetinglar. Xonadoninglarda yaxshi kunlar bo'lsin, yaxshi to'ylar bo'lsin. Biz san'atkorlar doimo sizlar xizmatinglarda bo'lsin. Bugun bizni bilan birga xizmatimizda Media Production kimga qanaqa Jamoasi. Manga yoqadi bularni kadrlari. Omadlarini bersin, charchamanglar. Faqat yaxshi kunlarda biz xizmatdamiz. Doim biz Chortoqdamiz.